Ko'pchilik obunachilarimiz Captiva'ni mexanik korobkasini so'rab turadilar. Shuning uchun sizlarga chotki variantda sostensiya zo'r bir dona Captiva avtomobilimiz kelgan. Bunchiki odamlar zo'r. Rossiya tamojiy odamlarimiz ko'pchilik obunachilarimiz so'rab turadilar. 2011-yil lyukli variantda mexanik korobka 2.4 lik motorli Captiva avtomobilimiz geldi. Mashinamiz balonlari toza, ko'rtingizlar 4 tane toza bo'sh balonlar taqilgan. Salonlari nima desam, koja qilingan. Obchivkalarim neobычный qilib, bordoy qizil etib koja qilingan. Svetini ko'rtingizlar, endi kamera sizlarga necha metr per tutdi bilinman, bog'da adim yarki. Poliklar tashalgan, texollar ustomka qilingan, mexanik korobka, konseyner xamirzasi bor. Mashina metan gazlar ham ustomka qilingan. Tak, metallar ham 65 likdan 2 dona metan gaz ustomka qilingan. Arkasına farlar qo'yilgan. Mashinamiz olib haydamaka tayyor holatda. Doğru Rossiya tamojiy Kazak Toshkentga qatnashsizlar ham chotki variantda. Mashinamizni sizlarga narxina keladigan bo'lsak, 121 million so'mga qo'yib beraman. Eldindan 33 million bersangizlar avtokreditga chiqadi. Oylik to'lovi 4 million 900 ming so'mdan 3 yil muddatda 36 oylik avtokredit chiqarib ketsangizlar bo'ladi. Barter o'zlaringiz mashinangizni olsa barter qilib, ustini yetmagan summasini xohlasangizlar avtokredit beramiz, xohlasangizlar egasi bilan gaplashtirib, hafta 10 kun yoki 1 oy o'zaro kelishib o'tib, egasi bilan gaplashtirsak ham bo'ladi. 96 ming kilometr 2011 yil Captiva'ni 121 million so'mga qo'ydik, kelaverasizlar.